Joriy mavsumda sovrindorlar safidan joy olishga intilayotgan Navbahor o'z maydonida bu yo'ldagi raqobatchilardan biri bo'lgan Nasafni qabul qiladi. Medallar uchun kurashayotgan jamoalar o'rtasidagi bahsning keskin kurashlar ostida ketishi ehtimoli juda yuqori. Coca-Cola Superliga 23-tur. Navbahor Nasaf 31 oktyabr markaziy o'yingoh soat 18:00. Mazkur o'yinda stadionni to'ldirib, 12-chi o'yinchi sifatida lochillarni qo'llab-quvvatlang va navbatdagi g'alabasiga madadkor bo'ling, aziz muxlislar.